Hey, salom sizlar Muhammadjon, xush kelibsiz mening yangi videomga. Do'stlar, bugungi video qiziqarli chiqishi uchun bir dona obunachi, bir dona like va bir dona obuna bosib qo'ying. Buni ikkinchi, uchinchi qismlari uchun. Buni ikkinchi qismi chiqishi uchun menda 300 ta obunachi bo'lishi kerak va 300 ta like. Qani, boshladik. Birinchi kiyimni kiyib olamiz, do'stlar. Kiyim har doim kerak bo'ladi bizga. Xo'sh, videoni hozir yoqaman. Ertalab ham tushdi, огород larim ham o'sib chiqibdi. Yana bir bor hammaga salom, do'stlar. Endi man ketdim, огород imni mayda tozalashim kerak, do'stlar. Ular iflos bo'lmaydi bashar. Bu yerda hammasi qilsa bo'ladi. Men sizlarga aytyapman, огород dan kattasi bo'lmaydi. Ha. Ba'zi bir ikkitada o'sib chiqyapti. Ba'zi birlarda ikkitada. Sababi nima? Tushunyapman-da. Bo'ldi, ya'ni o't. Men yalni sevaman. Menga yoqadi. Menga baribir yutsak ham qo'rqadi. Faqat jamoa o'zbek. Bildilarim, do'stlar, O'zbekiston bilan Portugaliya bo'lib qoldi. Ronaldo tushib bo'lsa, Ronaldo tushib bo'lsa, keyin Husanov tushib bo'lsa, keyin ana Varatalis bor, kichik as tushib bo'lsa, balki O'zbekiston 11-0 ga qo'yishi mumkin yoki Portugaliya. Kompot juda nima bor ekan, oldinlar yo'q, xotinim yo'qdi meni. Qo'rqib ketdim. Menga o'qidan yetadi bir dona temir. Bu ikkitani qishloqni qanday qilingiz desa, bitta uchta xil klass. Keyin o'zim o'rgatib qo'yaman videoda oxirida. Ey, plus senga bola. Obsidian bilan to'g'ri bu yerda bitta turib masalan yurdim. Voy, plus. Voy, plus. Usul umrga boshim cho'tki qilarkan, do'stlar. Xo'sh, qani childa qilib beraylikchi, shu childa qilib. Nima? Usul. Evet. Bu. Evet. Tu. Qayta. Rejalar bo'ladi, do'stlar. San deb man elga qamaldim. San deb tosh tanidi. Ye yo. Ovqatlarni bir xil olib Shundan. Qo'yibdi. Telefonim joyida to'g'irlab olay. Videoni o'zim yoqaman uxlab bo'lganimdan keyin. Xo'sh do'stlar, uxlab ham turdim. Даже bu yerga mana qilib qo'yib ketaman. Mayli, bormi? Alo, assalomu alaykum. Ha, eshitaman. Ha, sizlarni yaxshi, boshqa birlari bolali bo'lib yurishibdi, boshqa birlari urushib yurishibdi. Qarab turibman bo'pti. Sizlar maniki. Voy, mahallada odamchilikka qarash. Xotiniga sovuq qilaman. To'g'rimda butun ko'p odam ketdi. Assalomu alaykum rais baba. Va alaykum assalom, alaykum. Sigaret chekish bersanlarmi? Yo'q. To'ydan so'ng. To'y. O nene. To'y. To'y. O nene. Sigaret chekmayapsizmi? Yo'q, men chekmayman. To'g'risini ayting. Ha. Shu sigaret Mega chips. Ey, plus. Mashina tushirib, mahallada odamchilikka qarash. Assalomu alaykum, men. Water drop qilmaymizmi do'stlar? Go'rni ko'pgina temir berardi urganimda. Men hayotda ham bombalashtirganman. Bombalashtirgan ekanman. Yo'q. Yo'q. Ular yo'q. Nimaga meni omadim kelmaydi ya? Nimaga? Shunaqa. O'smabdi-yu, огород i ham. Nimaga o'smaydi, do'stlar? Nima haqqisi bor o'smaslikka? Do'stlar, tugmaydi. Nimaga men hamma shunaqa? Hech kim kanalimga obuna bo'lmaydi, like ham bosmaydi. Shuncha video chiqaraman, bor ekanmi hali ham. Lekin hech kim menga obuna bo'lmaydi. Tezroq obuna bo'linglar, iltimos. Hatto biz 1000 taga yetishimiz kerak. Mayli qurishim kerak edi o'zimni, do'stlar. Lekin mayli quryapman. Do'stlar, sizlar bilan xayrlashish vaqtimiz keldi. Sizlarga hali man oqishlarni o'rgatmabman. Hozir o'rgatib qo'yaman, do'stlar. Videoni o'chirib turib. Xo'sh, do'stlar, Minecraftga kirasiz. Menga kirasiz. Keyin menga kirganingizdan keyin o'zbekcha H bor-u. Mana 1 2 3 qilasiz. Gotovni bosasiz. Keyin старый qilasiz. Создать игру. Ya? To'xtanglar, bu o'xshamabdi hozir, do'stlar. Cho'ta menda mashina bo'libdi. To'xta, nima o'xshamadi? Количество bosib qo'yamiz, o'xshamadi. Endi shuni kiramiz, nima qilib qo'yib 3 ta H бесконечно. Ya? Nima bu o'xshaba? Ha, bitta narsasida xato qilibmiz, do'stlar. Shu ham muammo-da. Настройкаga kirib, ne turadi, buni nima qilamiz? Bu nimaga turadi? Endi aniq o'xshash kerak, do'stlar. Bismillah. 1 2 3 бесконечный. Do'stlar, o'xshamadi. Endi keyingi videoda ko'rsataman. Xayr, sizlar bilan Muhammadjon bir donagina obuna va bir donagina laykni bosib qo'ysangiz, o'z nihoyatda xayr, sog' omon qoling.